qishloqdan shaharga ko'chib kelib, Toshkent City'dan uy olgan akamizni xonadonida bo'lgan voqea ko'ramiz. Assalomu alaykum. Va alaykum salom. Ha, xotin bojalar kelib ketdim uyga. Ha, hozir ket. Ey jonim meni. Ey, asalim meni. Go'zalim meni. Ayting, ayting. Deb aytdimmi, yaqin orada aytmadimmi senga? Yo, aytmadingiz. Kecha kimga aytgandim, bittasiga aytgandim. Ey, kimga aytdingiz? Kimga aytdingiz? Hazillashdim, hazillashdim xotin. Ha, borda choy foyga qara, choyga qara, molga qara, qo'yga qara, ana unga qara, nima qilib turibdi? Dadasi, biz Toshkent City'damiz. Mol pol hammasi qishloqda qolgan. Qishloqda qolmadi. Hammasini sotib Toshkent City'da uy oldik mana. Nimasiz? Bu gapingiz bilan Toshkent City'da uylar qimmat demoqchimisiz? Yo'q. Qishloqdagi hamma narsa arzon ketdi demoqchiman. Haytanga yaxshi u. Aqlli uylar. Kecha odamni og'irni yengil qilar ekan. Xo'sh, kecha og'ir sumka bilan kelyotdim. Endi 11-chi qavatda turamiz u. Ha ha. Lipitini bosdim. Xo'sh, birinchi dash ochildi. Ikkita sumkani qo'ydim, 11-chi qavatga bosdim. O'zim sirrasi yugurib bordim. Mana sumkani yetib olib keldim. O'zim kallan joydim. Kallan joydim? Ha? Hey, 5-chi, 6-chi etajda bittasi o'g'irlab ketsa nima qilasan? Endi nima qilay? Endi sen mana qilasan. Aha. 1-chi etaj ochiladimi? Sumkani qo'y. 2-ga bos. Yugurib bor, proverka qil, bormi yo'qmi? Xo'sh, keyin 3-ga bos. Yana aylanib borasan, bormi yo'qmi? 11-gacha shunaqa qilib kelasan, bo'ldi. Ey, dadasi, buni qilaymi? Xo'sh, sumkani qo'yib turaman. Xo'sh, o'zim liftga minaman. 11-chi qavatgacha hamma o'g'rilar yo'qmi-ekan tekshirib kelaman. Ey, ungacha ana sumkangni o'g'irlab ketadi bitta. Mayli. Ey, dadasi, xo'sh, lekin aqlli uy bo'lgani bilan mana qarang, suvarak ko'p ekan. O, uni o'ldiradigan dori olib keldim men suvarakni. Ey, qanaqa dori? Suvarakni shuysan? Aha. Xalingni olasan, og'ziga qush qilasan, qo'yib yuborasan. O'ladimi? O'lmaydi. U uyga boradi. Ha. Mana qulu. Deb uyga boradi. Ha. Uyga borganda suvarakdagi yangi ham chiqadi. Ha, xotin o'ldiradi. Yo'q, ey. Ha, qatta yuribsan, ichib keldingmi deydi. Ha. Yo'q, deb men yonimga olib keladi. Aha. Uruq oymoq hammasini olib keladi. He. O'sha paytda hammasini bittalar o'sha qush qush qilib yuboramiz. Ha, o'sha paytda bo'ladimi? Yo'q, ey. Ha, uni kuniga 3 marta qush qush qilish kerak. E? Bu sabr talab qiladi. Dadasi, bu tezroq o'ldirishni iloji yo'qmi? Iloji bor. Ha. Bittasini olasan, qaligini dozasini ko'paytirasan, qush qilasan, qo'yib yuborasan, ezib yuborasan, o'ladi. O'ladi. Yanada osonroq yo'qmi? Yana ham bor. Ha. Ushaysan, dozasini ko'paytirasan, qush qilasan, yorilib o'ladi. Ha, bo'ldi. Dadasi, xo'sh, xonaga boringda. Kichkinani yo'qoting. San hali ham kichkina deb o'ylab yuribsanmi? U kokkotda bo'lib kelgan u. Yo'q-e? Ha, 4-chi sinf ana. Ha, kabus kelib. Ha, dada, men chaqirdingizmi? Ha, chaqirdim. Hali ham uxlayapsanmi sen? Yo'q, allaqachon turganman. Xo'sh, ha, dars qilayotgandim men. Dars? Ha, qanaqa dars? Alo, maktabda chorak tugagandi. Ey, chorak endi tugadimi? Biz yarim final o'ynayapmiz u. Yo'q, ey, men maktabdagi chorakdan aytyapman. Ona tili ustozimiz savol tuzib kelinglar dedi. Savol? Ha, savol bering menga. Savol, savol, savol. Ha, o'g'lim, savol yoz, yoz, yoz. Ha, ayting. Tungi soat 3 da, tungi soat 3 da eri bilan xotini uxlab yotsa, uxlab yotsa, erini telefoniga santexnikdan qo'ng'iroq keladi. Qo'ng'iroq keladi. Xotini olib qarasa, ayol kishining ovozi. Hech zamonda santexnik ayol kishi bo'lishi mumkinmi? Mumkinmi? Bo'lishi mumkin. Santexnikning ayoli bo'lishi mumkin. Xotini bo'lishi mumkin. Qo'ng'iroq qiladi, mani o'rtog'imda u. Shuni savol qil. Yozma, yozma. O'chir. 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 O'zing boshing bilan yoz. Qo'ling bilan yoz. Hop. Ey, Bahodir do'stim, qalaysan? Yaxshimisan? Ey, yaxshi, qalay, yaxshimisan? Ey, assalomu alaykum. Ey, salom, Aziz Baxtiyorovich. Ey, men Baxtiyorovich emas, Bahodirovichman. Ha, bolam, sen ko'p narsalarni bilmaysan-da, bor. Sen hazillashing yomonda seni. Mayli, mayli, hazillashing. Bahodir, nima qilyapsan uyda? Ha, nima qilay? Zerikib o'tiribman da. Yur, baliqqa borib kelamiz. Baliqqa? Ha, bo'lt ketdi, ketdi. Narsalar. Ey, ey, ey. Qanaqa baliq, qanaqa baliq? Har kuni baliqqa borasizlar. Uyga olib kelgan bitta baliqlaring yo'q. Endi u baliqni olib kelsa uyda janjal bo'ladi-da endi.
Bormaysiz dadas. Bormaysiz. Uyda o'tirasiz. Ha, Bahodir? Nima san? Xotiningdan qo'rqasanmi? Qo'rqmayman mana. Qo'rqasan? Qo'rqmayman. Qo'rqasan deyapman. Mashina qilsa qo'rqaman lekin. Masalan, men xotinimdan umuman qo'rqmayman. Yo'q. Ha, shundoq qovimni olsam, menga shunaqa qilib gapirsa. Deyman, bo'ldi umuman jim. Shunga qo'rqadimi? Qo'rqadi, shunga qo'rqadi. Mana ko'ray, mana ko'ray. Xotin! Nima, nima? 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 Ya qo'y, yig'i bolalar bor, mehmon bor keyin. Tushunmaydi bu. Ha, mana kichkina o'g'lim mana. Ha, pampers bor mana. Ha, Bahodir. Ha, kichkina o'g'ling pampersi Orol dengiziga o'xshar ekan. Nimaga? Qop-quruq-ku. Ey, xotin, tomirib ket. Ha, nima bo'ldi, nima bo'ldi? Oroldan suv chiqyapti, bo'ldi. Bahodir, kecha bir qiziq bo'ldi. Xo'sh, shundoq televizordan Munisa Rizayevaning konsertini ko'rib o'tirib uxlab ketibman. Xo'sh, shunda tushimga Munisa Rizayeva kirdi. Shundoq eshikni taqillatib, eshikni ochsam, "Ey Alisher, yaxshimisiz? Ichkariga kirsam maylimi?" deydi menga. Shunaqa narsa menda ham bo'ldi. Yo'q. Ha, uyda televizor ko'rib o'tiruvdim. Ko'pkari bo'layotgan ekan. Chopib otlar bu yoqqa chopyapti, bu yoqqa chopyapti ko'pkarida. O'sha eng qiziq joyiga kelib uxlab qolgan. Deb uxlab qolganda bir payt o'zim shunda ot chopib yurdim. Ko'pkarida voy yurdim. E? Qanday? Ay, ishlamaq men. Telefon u. Ot chopib yurdim. Ha. Bir payt oldimdan jarlik chiqib qoldi. Voy, jarlikmi? Jarlik. Tortyapman, otni to'xtamaydi. Yo, tort Bahodir. Tortyapman, to'xtamaydi. Qiroqlar. Tortyapman, to'xtamaydi. Bir ko'zimni ochdim, gamajni shu yergacha tortib mana. Hech qisi yo'q, hech qisi yo'q, mayli. Bahodir, baliqqa boramizmi, bormaymizmi? E, boraveraman, bora olmayman. Xo'p, mayli, unda men ketdim, sog'ol. Ha, xotin? Dadasi. Xo'sh, qarang kim kelyapti. Ye, kimni bolasi? Otasining bolasi. Mana bu kimni bolasi? Kimni bolasi? Ey, to'xta, salom aytgin. Kimsiz, kim bolasiz? Kimsiz? MIBdan keldim akaman. MIBdan keldim. Mana ko'rdinglarmi? Bizlar qishloqda MIBni bolalarni o'shanaqa qilib kutib olamiz. Qatrasiga. Ne qilasiz? Qatrasi. Xo'sh. Aha, короче, gazdan sizdan 15 million so'm qarzingiz bor. 15 15 million? Ha, 15 million. Oy, yuragim. Dadasi. Dadasi. Voy, nima bo'lishi nima bo'ldi? Tez yordam qo'ng'iroq qil. Da mashina pul tugagan, dadasi. Mening telefonda qil. Tez yordam qo'ng'iroq. Kodini oching, dadasi, kodini oching. Ha? Kod. Selami? Yo'q, shartmas. Shartmas. O'tib ketdi. Oho. Men har doim kodini oching desam shartmas deysiz? Endi buni kodini ochsam, tez yordam senga kerak bo'lib qoladi, xotin. Dadasi. Ha, qishloqimizni sog'indim. Men ham sog'indim qishloqni. Qishloqda zo'rda. Bu yoqda eshmat akamiz ketmonni ko'tarib o'tadi. Salolik. Bu yoqda bolalar futbol o'ynayapti. Oshad. Bu yoqda bolalar cho'milyapti kanalda. Bu yoqda echkilar. Kuchigimiz bor edi esingdami? Dadasi? Baribir qishloqning havosi zo'rda. Bu yerdan shpakulyak buni qidi kelyapti lekin. Dadasi? O'sha kuchigimiz qani? U kuchuk o'lib qoldi. Qanaqa bo'ldi, men xabarim yo'q u. Xabaring yo'qmi? Yo'q. O'tgan yozda issiq bo'ldi kun, bilasan. Ha. O'shanda bechora qayoqqa ketarini bilmay qilib yurdi. Bu yoqqa qildi. Undan keyin tuzli shamol bo'ldi, bilasan. Ha, tuzli shamol. Tuzli shamoldan kasallandim bechora. Asfaltga chiqdi, bitta mashina qoqib o'lib ketdi. Qanaqa bo'ldi? Asfaltga chiqdi, bu yoqda mashina keldi. Qildi. Dedi, o'ldi qoldi. Hozir nima dedi? Bilmayman, bir nima demoqchi edi. Deb o'ldi qoldi.
Assalomu alaykum tog'a. Assalomu alaykum. Eshik qildi, eshikni ochmaysanmi? Bilmay qoldim men. Ha, ey. Yo, namuncha 11 qavatda yo'lmasangiz, uyingizga kelguncha odam charchab ketdi-ku. Charchab ketdi? Ha. Ey, lift bor-ku, liftga chiqmaysanmi? Liftda? Yo, liftga bordim, taqillatdim, hech kim ochmadi. Ey, qapı olma, ular shunaqa har doim uyda bo'lmaydi, men ham taqillatsam ochmaydi u. Nima qilyapsan? Nima qilyapsan? Yo, men ham sizlarga o'xshab Tashkent City'dan uy olmoqchiman. Nima? Yo'q, sen kallang joydami? Ey, qishloqdan bugun sen ko'chib kelsang, ertaga farzanding ko'chib kelsa, undan keyin o'rtoqlaring ko'chib kelsa, qishloqda kim qoladi? Dadam bilan oyim bor-ku? Ha, ular bormi? Bor, bor. Oğlum aka. Oğlum aka. Qoraqalpoqdan kelgan hamma jamoalar qaytib ketdi. Bugun bizlarni finalga chiqaring. Bizlarni finalga chiqarsangiz, nafaqat universitet, butun Qoraqalpoqiston Respublikasi xursand bo'ladi. Rahmat sizlar bilan birga bo'lgan Toshkent Agrar Universitetining alumni jamoasi. Qimizni bu biz yoshlarni cho'llagan. Noqlik bazur kollikni bog'lagan bu o'yinda ko'plab jamoa bo'lsa ham do'stlik qolib hech kim mag'lub bo'lmagan biz Toshkentga o'tgan yil ham kelganmiz chorak final yarim final ko'rganmiz agar bu yil muxlislarimiz qo'llasa nasib bo'lsa finalni ham ko'ramiz finalni ko'raylik chempion bo'lamiz